Dostlar bana Oq Daryo bilen Qora Daryo. Yakkabog' tumanidagi eng mashhur joylardan biri bu ikkita daryoni birlashgan suv chorrahasi desak ham bo'ladi. Mana Oq Daryo va Qora Daryo. Oq Daryoni suvini ko'rasizlar. Mana qanaqa bir tiniqroq. E, hozir mana Qora Daryo suvini ko'rsatmoqchiman men sizlarga. Ko'rayotgan seni Qora Daryo suvi tiniq. Mana shu yerda aniqroq tiniqroq bilinadi. Oq Daryo va Qora Daryo. Mana. Birlashgan joy tizmalari bu soya demaydi, bu quyoshniki emas. Lekin mana ko'rayotgan seni aniqroq ko'rinadi. Mana bu Oq Daryoniki tiniqroq i Qora Daryonikini ko'rayotgan bo'lsanglar Halk tilida Qora Daryo ichit. Bu ham tiniq suv, lekin tiniqligi bilinmaydi unchalik. Chunki shovullar ko'p oqqani uchun.